Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari bilan studiyada Aziza Madrahimova. Endilikda O'zbekistonda Vengriya bilan hamkorlikda dori ishlab chiqariladi. O'zbekistonning Vengriyadagi elchisi Abad Fayzullayev Budapest shahrida ushbu mamlakatning yetakchi Gedeon Richter farmatsevtika kompaniyasi tijorat masalalari direktori bilan muzokaralar o'tkazdi. Muzokaralarda dastlabki bosqichda kompaniya bilan shartnoma asosida ikkita preparat, yurak-qon tomir kasalliklari va yuqori arterial bosimni davolash uchun qo'llaniladigan tabletka va ruhiy kasalliklarni davolash uchun ishlatiladigan kapsula shaklidagi dori vositasini ishlab chiqarish bo'yicha kelishuvga erishildi. Germaniya Federativ Respublikasi Tashqi ishlar vaziri boshchiligidagi delegatsiya O'zbekistonga tashrif buyurdi. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, aeroportda mehmonlarni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Vladimir Norov kutib olgan. O'zbekistonga safar davomida ikkita tomonlama munosabatlar istiqboli, savdo-iqtisodiy, energetika yo'nalishidagi hamkorlik muhokama qilinadi. Shuningdek, Germaniya delegatsiyasi Toshkent va Samarqand viloyatlaridagi yirik korxonalarga ham tashrif buyuradi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi muddati tugagan biometrik pasportlarni ID kartalarga almashtirishga chaqirdi. Vazirlik ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasining pasportsiz yoki ID kartasiz yoxud haqiqiy bo'lmagan pasport bilan yashashi ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tgan. O'zbekistonda fuqarolarga ID karta berish 2021 yil yanvardan boshlangan edi. 2022 yil 31 dekabrgacha ID kartalar 16 yoshga to'lgan shaxslarga, shuningdek, pasport yo'qolgan taqdirda, ism, sharif, familiya, millatni o'zgartirish istagi tug'ilganda va boshqa sabablar asosida ixtiyoriy tartibda beriladi. 2023 yilning 1 yanvardan 2030 yilning 31 dekabrgacha biometrik pasportlarni ID kartalarga almashtirish ularning muddati tugashi bilan majburiy tartibda amalga oshiriladi. O'zbekistonda ayollar o'rtasida oilada nechta farzand ko'rishni xohlashi haqida so'rovnoma o'tkazildi. Ushbu so'rovnoma Oila va Xotin-qizlar ilmiy tadqiqot instituti tomonidan o'tkazilgan. Qayd etilishicha, so'rovnomalar joriy yilning 8-avgustidan 15-sentyabrga qadar barcha hududlarda 15 ta shahar, 33 ta tuman va 204 ta mahallada o'tkazilgan. Olib borilgan tadqiqotlarga ko'ra, O'zbekistondagi ayollarning 47.3% 4 nafar, 38.6% esa 3 nafar farzandli bo'lishni rejalashtirgan. Shuningdek, har 7-chi xotin-qiz 2 nafar farzand bitta oila uchun yetarli deb hisoblagan. Ushbu javob ko'proq oliy ma'lumotli ayollar orasida kuzatilgan. Noyabr oyi uchun ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. O'zgidrometning dastlabki baholashiga ko'ra, noyabr oyi odatdagidan biroz quruqroq va sovuqroq bo'lishi kutilmoqda. 2-noyabrdan respublika bo'yicha havo sovuqlashadi. Hududlarning katta qismida yomg'ir yog'adi va bu ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Keyinchalik O'zbekistonda noyabr oyining 1-haftasi davomida beqaror ob-havo kutilmoqda. 12-15 daraja iliq atrofida bo'lgan nisbatan salqin harorat oqibatida vaqti-vaqti bilan yomg'ir yog'adi. 1-10 kunlikning oxiriga kelib esa nisbatan sezilarli sovuq tushadi. Keyinchalik iliq va sovuq to'lqinlar bir-biri bilan o'rin almashadi va harorat kechalari 5-8 darajadagi iliqdan 2-5 daraja iliqqacha, kunduz kunlari 15-18 darajadagi iliqdan 5-8 daraja iliqqacha o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik asosan yomg'ir ko'rinishida bo'ladi va sovuq davrlarda esa qorga aylanadi. Armaniston va Ozarbayjon kuch qo'llashdan yoki uni qo'llash tahdididan tiyilishga kelishib oldi. Bu haqda Sochida o'tkazilgan uch tomonlama uchrashuvdan so'ng chop etilgan bayonotda aytilgan. Unda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev, Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan va Rossiya prezidenti Vladimir Putin ishtirok etdi. Tomonlar barcha muammoli masalalarni BMT nizomi va Olmaota deklaratsiyasiga muvofiq suverenitet va chegaralar daxlsizligini o'zaro tan olish asosida hal qilishga tayyorligini ma'lum qilgan. Bundan tashqari, mintaqada barqaror va uzoq muddatli tinchlikka erishish uchun Ozarbayjon va Armaniston o'rtasida tinchlik shartnomasini tuzishga faol tayyorgarlik ko'rish muhimligiga e'tibor qaratilgan.
AQShda sodir etmagan qotillik uchun 38 yildan ortiq qamoqda o'tirgan erkak ozodlikka chiqdi. 69 yoshli erkak zo'rlash va qotillik jinoyatlari uchun jazo muddatini o'tagan. U 1988-yilda ozod qilish huquqisiz umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan. Prokurorlar esa unga o'lim jazosini talab qilishgan edi. Sky News xabariga ko'ra, erkak har doim o'zining aybsizligini ta'kidlagan. 2000-yilda u DNK testini talab qilgan, ammo uning talabi rad etilgan. DNK testi faqat 2021-yilga kelib amalga oshirildi va bu oy test natijalari ma'lumotlar bazasi bilan solishtirildi. Ma'lum bo'lishicha, DNK tahlili 2020-yilda vafot etgan boshqa mahbusga tegishli bo'lib chiqdi. Erkak esa umumiy hisobda 38 yildan ortiq umrini qamoqda o'tkazgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Rossiyada safarbarlik yakunlanganini ma'lum qildi. Bunday bayonotni u Sochida Armaniston, Ozarbayjon rahbarlari bilan muzokaralardan keyin tashkil qilingan matbuot anjumanida berdi. Shu bilan birga Putin tegishli farmonni hali imzolamaganini ta'kidladi va o'zi bunday farmon kerakmi yoki yo'qmi buni bilmasligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, hozirda qurolli kuchlarning jangovar saflarida bor yo'g'i 41 mingta safarbar etilganlar bor. 259 ming kishi esa jangovar harakatlarda umuman qatnashgani yo'q. Ayni paytda Putin mudofa vaziri ma'ruzasiga tayangan. Eslatib o'tamiz, Rossiyada qisman safarbarlik 21 sentyabr kuni e'lon qilindi va 300 ming kishi armiyaga chaqirilishi ma'lum qilindi. Shimoliy Koreya AQShni yadroviy urushga tayyorgarlik ko'rishda aybladi. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi vakili AQSh va Janubiy Koreyaning bemulohaza harbiy harakatlari tufayli Koreya yarim oroli va uning atrofidagi vaziyat yana qarama-qarshilikning jiddiy bosqichiga kirganini ta'kidladi. Vakilning so'zlariga ko'ra, dunyoning hech qaysi joyida vaqti, ko'lami, mazmuni va intensivligi jihatidan AQSh va ittifoqchilarining qo'shma harbiy mashqlar kabi ochiqdan-ochiq agressiv bo'lgan harbiy mashg'ulotlar o'tkazilmaydi. Pxenyan AQShning Koreya Xalq Demokratik Respublikasiga nisbatan Koreya yarim oroldagi vaziyatni keskinlashtirish bo'yicha ayblovlarni bema'ni deb hisoblamoqda. Yer orbitasidan osmono'par bino kattaligidagi asteroid uchib o'tadi. NASA xabariga ko'ra, potensial xavfli deya yaqinda aniqlangan asteroid sayyoramizga eng yaqin masofada uchib o'tishi kutilmoqda. Uning diametri 330 metrdan 740 metrgacha bo'lishi taxmin qilinmoqda. Balandligi esa 828 metrlik Dubaydagi Burj Khalifa binosidan ozgina kichikroq. NASA'ning ma'lumot berishicha, 2022-yil RM4 nomli asteroid 84500 km soat tezlik bilan uchib o'tadi va bu yorug'lik tezligidan 68 barobar ko'pdir. Asteroid Yerga maksimal darajada yaqinlashganda, Yer va uning orasidagi masofa 2.3 million km'ni tashkil etadi. Bu masofa Yer va Oy o'rtasidagi o'rtacha masofadan yaqinroq degani. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.